Aka, bilaman, mashina olganingizdan beri yaxshi, boshqalarda uchramagan чехол qidiryapsiz. Siz uchun 140 dollarga zo'r чехол tayyorlab qo'ydim. Bitta ko'ring, agar yoqsa, qolganini gaplashamiz. Вид ini qarang, hech qanaqa asabingizga tegadigan bachkana detallari yo'q. Скромный, to'liq, sifatli, eng hurmatga sazovor bo'lgan Koreya avtomatosidan ishlangan. Yoni orqa qismlari bo'lsa, tozalashligiga mabodo kir bo'lib qolsa oson bo'lishi uchun эко кожа dan qilingan, sifatlisidan unisi ham va mana bu barri ochib yopganda g'irchillab sizlarni asabiyligiga tegib qolmasligi ham o'ylangan. Aynan shu joyida кожа tugab, material davom etgan va umuman g'irchillamaydi. Orqa qismini qarang, hamma joylari идеальный o'ylangan, choklari ham shunaqa bir-biriga mos turibdi. Aynan shu choklar orasi ochilib ketmasligiga, Koreya matosi qizarib qanaqadir shikast yetmasligiga 1 yil kafolat beriladi. Aka, sizda yoki tanishlaringizda Tracker 2 bo'lsa, shu videoni jo'natib qo'ying. Mana shu Magnato Beren чехол i har bitta sizlarni xohishinglarga mos keladi va bizning shiorimiz har bir detalli eksklyuzivlik deganimizga ham yaqqol isbot hisoblanadi. Shu videoga like bosinglar. Shunaqa чехол kerak bo'lsa, tanlovda adashmaslik uchun Magnatoga murojaat qilinglar. Salomat bo'linglar.